Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva brend kanalining ashaddiy va qadrli obunachilar. Hurmatli obunachilar, 2026 da toza qonli Arashan yarichka qo'zilaridan olaman deb niyat qilib qo'ydingizmi, hoji aka? Videoni boshidan bittadan like bosib qo'ying. Mo qarang. Yuzlari ham tozalaridan yetib kelgan. O'ng qarang. Oq yuz, oq quloq. Toza qonlilaridan, hoji aka. Videoni oxirigacha erinmasdan bittadan like bosib, qo'llab quvvatlab turavering. Ya'ni bugun o'sha arzonchilar va оптом chilar qo'rasiga yetib kelganmiz. Tepa qo'rg'ondamiz, hoji aka, o'sha kanalimizda anchadan beri mondaqa toza yarichka sovliqlarni yetkazib berib turgan insofli bolani o'zlari. Assalomu alaykum, ashaddiy obunachilarim. Men bugun qaytdim, YouTube portlaydi. YouTube portlaydi, insofli bola. Portlaydi, ishaning. Bormiz, Bugun voy. bor-u. Chiroyli qarashan qo'ylardan biri 70 ta keldi. 70 Hammasi sari. Bugun qora qo'y chiqmaydi, aka. Videoni boshida aytyapman, tiz etkizib bitta laykni bosing. Bugun siz bor videoni ko'rganingizga afsuslanmaysiz. Bugun bor, men tilladimmi, narx tushaveradi. Bor aka. Mo qarang, hoji aka, videoni oxirigacha erinmasdan ko'ring. Bor, qo'zi ektish. Qo'zi Qo'zi ekdi. ektish. Gap yo'q, mo jonivorlar qarang. Hammasi ayri dumba, tikka dumba. Ayri dumba, tikka dumbasidan dursun bular. Gap yo'q, mo qarang, standart bir pachka ya soni 10 donami? 10 dona. 10 dona. Gap yo'q. Qo'zi ektish variantida mo jonivorlar qarang. Bo'ylarini nechiga beramiz, insonli bola? Bo'ylarini 80 плюс minusga olishaveradi. 80 плюс minusga olishaveradi mo jonivorlar qarang. Hammasi standart bir Qo'zi pachka. ekkishdan, dursun bular. Qo'zi ektish. Qo'zi ektish. 4 tishi ham yo'q. To'rt Ektish tishi ham yo'q. chiqaryapti qo'ylar. Mo qarang, yeb ichishi hamma yo'g'i sinovda o'tgan, insonli bola. Umuman yeb ichishni o'ylanishmas. Mo qarang, o'zi jonivorlar. Bersang yeyman deb turibdi o'zi jonivorlar. Umuman o'ylanishmas yeb ichishni. Mana доставка lari ham vodiy bo'ylab ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab ketadi. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ketadi. Доставка sida o'ylanishmas. Telefon qilsin, доставка. Telefon qilib ishi bitaveradi. Mo jonivorlar qarang. Ko'rsating, mo yuzni qarang, tozaligini jonivorlar. Oq quloq, Mana. mo qarang mana jonivorlar. Belgilarigacha bor, hammasini qulog'ida. Hammasida betkalarigacha bor o'zi jonivorlar. O'ng qarang. Hammasi ayri dumba asosan, o'ng qarang. Hammasi ayri dumba, tikka dumba variantida. Osilgan netgani yo'q jonivorlarda. Standart insofli bola, narxini yo'lida qilayting, 10 tani bir yerga tortishdi. 10 tani bir yerga tortishsa bor. Otangga rahmat deyishsin, narx. Bo'ladigan narxini qo'yaman va odamlar bor mana. Bo'ladigani. Odamlarni gapirmaylik. 6 million 8 mingdan o't beradigan chayti yo'q. 6 million 8 ming. 6 million telefonda o'tib beraman, telefon bo'lsin. Telefonda emas, shayda o'tib berasiz. Bekorga insofli bola deyishmaydi. Kam kam xo'ram, hamisha xo'ram degan. Yengil yengil olsin. Mana bu menga ham ozgina foyda qilish kerak-da bu. Hoji akalar ham duo qilib boqishadi. Dangal o'tib bering. Hop, 100 ming so'mdan o'tib beraman. 100 ming so'mdan. Baraka, ha. 100 ming so'mdan. 100 mingdan sizga insofli bola yarashmaydi-da 100 ming so'mdan. Baydam. Bo'ladigan qilib o'ting bo'ldi. Bo'ldi, yana 100 ming o'tib beraman. 6 million 600 mingdan. Bor baraka. Ketaveradi. Ketaveradi. Mana hoji aka, 6 million 600 ming so'mdan xudo xolasa realni oladigan odam telefon qilsa ish bitadi, insofli bola. Ey, o'ylanish umuman yo'q. Shu telefon qilsa ishlarni bitiraman. Men bugun borib peshanadan ter chiqdim, narx tushaveradi degan gap. Narxi tushaveradi, ammo jonivorlar qarang, yeb ichishini o'zi shayda ko'rsangiz ham bo'laveradi jonivorni. O'ng qarang. Hammasi sakrab turibdi o'z jonivorlar. Buni qo'ylarni ham bir ko'rsating, jonivorlarni yuzni qarang, tozaligini. Tishini ham ochib qo'ylikchi. Realni bo'lsin. Mana qo'zi. Qo'zi jonivor. Voy, Gap yo'q. o'ylanishmasin tursin bo'ladi. Hammasini tishi yosh qo'yiladi. Hammasini tishi Borganda yosh. ochib ko'rib olish o'zi. Borganda ham bitta bitta ko'rib olishaveradi. Tishi yosh, aldansang ham Mana yosh hoji aka, aldan degan. jonivorlar qarang, yeb ichishi hamma tomonlama kelishgan ekan o'zi. Buni ham yuzini bitta ko'rsatib, hammasini Ko'pini o'zi o'zi oyiz. quloq boshlari ham butun ekan Ular ham o'zi. butun, ha. Jonivorlar. Ey, borib olishadi, boqishadi, meni bir duo qilib qo'yishadi, bo'ldi. Boshqa gap so'zi yo'q. Realni Lekin bitta bo'ladigan laykni narxi. bosib qo'yavering. Layk hech bola sizdan pul olmaydi, hech bola olmaydi. Shunday qilib bitta qo'lingizni bosib qo'ysangiz bo'ladi. Insofli bola, yana o'tib beradigan yeri bormi? 6 million 600 mingni yaxshi qilib tursin bo'ladi. Yana bitta o'tib qo'ying bo'ldi mana. Yaxshi tekissan ketaver 6,5. 6,5 million so'mdan. Ko'ngilsin bo'ldi. Oldim deyishadi, qo'ylar yetib boradi, insofli bola o'zi. Mana obunachilar, soni 10 dona. Доставка si berib o'ynayman. Доставка si ketaveradi. O'n qarang, obunachilar, 6,5 million so'mdan, soni 10 dona. Telefon qiling, ish bitadi. Qo'ylarimiz Namanganda insofli bolani qo'rasida. Arzonchilarda. Arzonchilarda. Kelib ko'rish olsin. Narxi arzon. Iloji bo'lsa tevasiga kelib ko'rishsa ham bo'laveradi, alaka sizlar tashlab beriladi. Bo'laveradi. Umuman o'ylayman kelish olsin. Obunachilar, bu birinchi partiyamiz insofli bola. Bo'ldi, ikkinchi partiyani olib chiqamiz. Keyingi partiyalariga o'taveramiz. Mana obunachilar, ikkinchi partiyaga ham bundaqa toza yarichka variantlaridan, ammo jonivorlar qarang. Qoni toza, zot tozalaridan jonivorlar qarang. Insofli bola son nechta bu yerda? Tursun Bulat soni 10 ta bulardi ham. Ikkinchi Soni bir partiyamiz. pachka bular ham. Bular ham o'ta yoshidan. Qo'zi, Jonivorlar qarang. qo'zi 2 tish 4 tish bular ham. Qo'zi 2 tish 4 Qo'zi tish. 2 tish 4 tish. Jonivorlar qarang. Toza yarichka variantlaridan qarang. Soni ham 10 dona. Yeb ichib sog' salomatligi hamma yo'q joyda jonivorlar. Mana qo'ylar, qarang. Jonivorlarni mana yoshini ham ko'rsatib qo'yaylik. 2 tish. 2 2 tish. tishdan 4 tishga chiqarib. Endi 4 tishga yoryapti mana jonivorlar qarang. Tozalaridan obunachilar. Qarang, suyaklari ham o'ta yiriklaridan. Jonivor. O jonivorni qarang. Muborak. Bo'ylarini nechiga beramiz buni? Muborak 2 tishga endi chiqarib. 2 tishga yangi Bir chiqarib. yoshini ko'rsatib qo'yaylik qo'ylari. Realni bo'lsin. Bu jonivorlar qarang mana. O qarang. Yoshlarni ko'rsatib ketaveramiz a. Mana Tursun Bulat yana. Ashuni Jonivorlar ko'rsatib qarang. qo'yaylik. Suyagi ham Muborak yiriklar. ikki tish. 2 tish jonivor. Ko'p o'zi aksariyat 2 tish haligi qo'shkunliga. Qo'zi 2 tish 4 tish. Qo'zi 2 tish 4 tish mo jonivorlar qarang. Bo'ylarini nechiga beramiz insofli bola? Bo'ylari 80 plus minus oldi. 80 Bo'ylari 80 ga olishaveradi, quyug'i suyug'i. Mana buni ham Jonivorlar ko'rsatib qo'yaylik qarang. o'g'lim. Mana realniy Mana jonivor. to'rt tishga O, qarang, chiqaryapti. 4 tish. Bo'ylari Mana tishi jonivorlar. yosh tursa bo'ladi. Umuman Tishlari yosh jonivorlarda, o'n qarang. Yeb ichishlarini ko'rib turibsiz, obunachilar o'z jonivorlar qarang. Standart bir pachka. Narxi nima deymiz insofli bola? Narxi o'ta arzon. Narxini yo'lida qilib Qulay chiqadi, Tursun Bulat narxi. bo'ladigan qilib berasizmi? Bo'ladigan narxini aytayam qo'l tashlab. Dangal gapiraman mana. 6,5 milliondan bular ham ketdi. 6,5 million so'mdan. Olishsin bo'ldi. O'tib beradigan yeri bormi? Katta suyagi. Partiyadan partiyaga endi bag'i sekin tushirib berasiz-da. Bo'ldi 100 ming so'mdan o'tdim. 100 ming so'mdan emas, 200 ming so'mdan qilib berasiz, hammasini bir yerga tortishadi. 6 million 300 mingdan deyapsiz. 6 million 300 mingdan. Qayda beradi Tursun Bulat? Insofli bola beradi, bo'ldi mana. Bo'ldi, вообще olsa ketadi, bo'ldi. 6 million 350 mingdan bor. Yo, 50 mingdan emas, keyin qo'y. 6 million 350 mingdan ketdi. 6 million 300 dan insofli bola. 350 mingdan Bor baraka. 6 million 350 ming so'mdan. O jonivorlar qarang. Bitta Mana mana obunachilar. ko'rsatib qo'yaylik mana bash bo'ynida sal ishi bor ekan. Bu yolli ketay deb turibdi. Yolli ketadi o'zi Yoshini jonivor. ko'rsatib qo'yaylik mana. O, qarang. 4 tishdan 6 tishga chiqarib 4 mana shu. tishdan 6 tishga. Bir dona bor ekan, 6 taga chiqaryapti turgani o'zi. O'g'illari qo'zi Jonivorlardi. 4 tish. Hammasi qo'zi 2 tish o'zi. Asosan o'zi 2 tish ekan, insofli bola 2 tish ko'p ekan. Voy jonivorlar qarang. Bo'ylari 80 ga olaverasizlar obunachilar. Bularni ham dastavkasi uyi yo'q bo'lsa yetib boradi. Yetib boradi. Aytgan joylariga yetkazib borib beraman. Ey, bari birinchi partiya bilan mana shu ikkinchi partiyani birga qo'shib olsa zo'r ish bo'ladi. Tursun bo'ladi. Narxi вообще arzon bo'ladimi? 6 million 350 mingdan 6,5 milliondan. 6,5 Nechaga million. olsin? Maza Sen 350 dan emas, 50 gini olib tashlang voy. Bor baraka. Mana obunachilar 6 million 300 ming so'mdan realni bir yerga oling, ketaveradi. Tanlab olishga qanaqa bo'ladi? Tanlab olishga 6,5 million tanlab olish. Tanlab olishga bitta tanlab olsa ham 6,5 million so'mdan ketaveradi. Mana obunachilar, obunachilar bu ikkinchi partiyamiz. Xudo xolasa biz keyingi partiyalarga o'taveramiz insofli bola. Keyingi partiyalar boshlaymiz. Obunachilar oxirgi partiyaga toza yarichka variantlaridan bu jonivorlar qarang. Ey, Tursun Bolat qo'ydi bori o'ta kattalaridan. O'ta yiriklaridan bu jonivorlar qarang. O'ta chorsu variantlaridan obunachilar. Suyagini qarang, qo'ylari. Jonivorlar qarang. Bo'ylarini nechiga beramiz insofli bola? Bo'ylari 85 plus minus chiqadi. Bo'ylari monso 90 ham oshib chiqaveradi shekilli o'zi. Bo'ylanma chiqadi. Bo'ylari 85 plus minusga ketaveradi. To'g'ri. Jonivorlar qarang, son nechta bu yerda? Hop, soni 10 dona. Soni bularni ham soni 10 dona. Aytdim u bugun Bir sariq pachka qo'y mo, chiqadi. jonivorlar, qarang. Qo'y bor ekan ular. Bir dona toza kashtanidan bor ekan, qorasidan mo jonivorni qarang, Bo'yi yuzlari ham katta qo'ylar, o'ta toza liniyaligidan o jonivorlar qarang. Yeb ichish sog' salomatligi hamma yo'g'i joyida insonlik katta. bola. Zo'r, va yeb ichishda вообще o'ylanibman. Jonivorlar qarang, soni 10 dona. Bir pachka bitta obunachimizni qo'ylari mo jonivorlar qarang. Yuzlari ham oq yuz, Oxiri oq quloq partiya, jonivor. bular. Oxiri partiya-ya. Oxiri partiya. Jonivorlar qarang. Toza yarichalaridan o. Qarang, dastavkasi Yoshini 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish. Bo'ylari bularga. 85 plus Voy, Jonivorlar qarang. Hamma tomonlama kelishgan variantidan. Bo'ylari 85 plus minus. Mo 6 90 ham plus ko'raman. Jonivorlar qarang. Narxini qanchadan qilib beramiz? Bo'ladigan qilib, Bo'ladiganimi? O't ber demaysizmi? arzon qilib yo'lida chiqaring bo'ldi. O't ber demaysizmi? Bo'ldi. Hop. Dangal gapirsangiz tamom. Tashlang. 6 million 700 mingdan o'tib ber demaysiz bo'ldi. 6 million 700 mingdan. 6 million 700 mingdan. Oxir partiyaga siylab berang dangal oy. 50 dan o'tib bergani uyaldim. 100 mingdan o'tib beraman, 6 million 600 ming. Bor baraka, ketaveradi. Ketaveradi. Mana obunachilar, 6 million 600 ming so'mdan bir yerga tortaymi. Jonivorni qarang, qo'chqorni zo'rini qo'shsangiz bolani beraveradigan variantidan. Bolani ham yirik beradi hoji akam. Jonivorlar qarang, hammasi yirik. Jonivorlarni badani ham buzuq jonivorlar. Qarang, xotirjam 90 ham chiqaveradi. Oldiyu keti bir xil variantda o'z jonivorlar. Qarang. Bu oxir partiyamiz, insonli bola. Obunachilar, bu oxir partiyamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammamizni chorvamizga Alloh barakani bersin. Kamchilik bo'lgan bo'lsa uzr, lekin bitta laykni bosing hoji aka. Xursandman sizdan. Aka, bitta laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb qo'llab-quvvatlab turaverasiz.